Yo bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men Haramli Samuray. Ko'rib turgandek, bugungi o'yinda biza, bolalar, maktabdan qochib turib eng qimmat brendlarni maktabda o'g'irlab qochamiz, bolalar. Ko'rib turgandek, Amirchik, men Siroj o'chiramizmi? Короче, bitta Siroj boy bitta brend olib kelib qo'yibdi, trallalita trallala sekundiga 100 dollar beradi. Attigimi? Yo'q, bolalar, buncha arzon boshlanishiga. Ye, Amirchik, what the fuck, bola, 600 ga? Sen qayerda bo'lgansan buni, ey, kut. Yaxki, bitta shapati mandan. Yo'q, bor. Lucky Blokdan tushdi. Aldaydi bu. Постоянно shunaqada. Bir minut hamma o'yinlar o'ynab qo'ygan, Shustri. Hamma o'yinlar o'ynab qo'ygan. Короче, bolalar, men harakat qilib ko'raman. Robux ishlab turib, Amirchikni yutib ketishga, bolalar. Ata yutish ancha qiyinroq bo'ladi, bilaman. Qiyinroq bo'lsa ham baribir menga farqi yo'q, bolalar. Baribir men yutaman. Samuray, siz kommentariyga yozib qoldiringlar, bolalar. Aniq yutib beraman Amirchikni. Let's go. Ikkita birinchi olganda 18 Robuxga, attiga 30 dollarlik birinchi berdi menga Robuxga. Kutmi bu? Atayin qilyapti, bolalar. Bu qanaqa bu? Qanaqa shustrichilik bu, bolalar? 2, 3 ga beryapti, zo'rg'a 3 ga beryapti. Ananiki nimaga 500 ga beryapti? Menga 3 ga beryapti. Nimaga? Nimaga? Man to'xtanglar, boshqa ish qilmasam hozir yutqizib qo'yaman, bolalar. Robux donat qilamiz 500 ta, bolalar. Let's go. Yo'q, bolalar, men qaytdim, lekin bu safar men 500 ta emas, 500 ta Robuxga pulim yo'q ekan. Derdimi, bolalar, aytdi professional advanced pack olamiz, 90 ta Robuxga. Men yutaman hozir, bolalar, короче. Ye! 3 kalik bir o'tda 90 Robuxga oldim hozir men. What the fuck? Bu 3 kalikni men shunga oldim. Yo-ma, yo. Ye, 9 ta Robuxga men bu yerga 20 ka berar ekan-ku. 3 kani men 90 ta Robux ishlayapsan sen. Men o'ynamayman. 20 kalik secret yo'qolsinchi, Zaynob, yo'qol. Bashirin yo'ra. Nafik. Voy, xor bo'ldi, teleport qildi. Короче, 20 aka. Oppa, yaxshi. 20 aka men 19 million pulim bor, bolalar. Mana bunday kuchaytirib tashlaymiz, buni kuchaytirib tashlaydi. Xonasini ham sen, bolam, qaranglar. Sekundiga qancha beryapti bu? Oy oy oy, 200 ga beryapti sekundiga. Yaxshi. Rebus qanchada bo'ldi? 40 ta speedda ekan. 40 ta speed easy qilib tashlasam kerak hozir. Speedni kuchaytirishimiz kerak, bolalar. Speedni kuchaytirish pullik ekan. Speed mana bu yerda. Qanday speedchan sotib olaychi? Birinchi speed tekin ekan. 40 ta speed bo'lsa bo'ldi, всё. Oppa, ya 2 qilmabmiz-ku hali. Dang. Bo'ldi, bola. 40 ta speed ham bo'ldi. Rebus qilishimiz uchun esa, bola, yerda bizaga mana ikkita birinchi kerak bo'lar ekan. Mustor birinchilar kerak ekan. Zonani ochish shart emasmi yo shartmi? A, rebirth kerak. Ikkita rebirth required deyapti. Bitta rebirth kerak. Hop, biz mana musor zonadan bang bang etib kirib olamiz. E, nimaga kirib bo'lmayapti u yerga? Ochish kerak bolta bilan. I ha, pickaxe olish kerak. Bolalar, men kirka olganim yo'q qo'limga. Ha, bu zaman deb o'tiribman. Qani maytga kelamiz, a? Qani menga pickaxe beradi. 4,5 millionga oldim. Yaxshi. Chiroylisiga o'sha o'zimga o'xshagan. Mayta bricks ko'paytirib bo'lmaydimi? Ba'zan oligarxlarga qimmat qilib qo'yadi. Ikki etaj bo'lib tursa. Давай, let's go. Menga qaysi kerak? Короче, rebirthimga mana burunduq bilan sariq po'piloq kerak. Ye, qoch. Mana sariq makka jo'xori kerak. Qayerda u? Yo'qolib ketdimi? Mana bitta. Ketdi, bola, yangi rebirth. Rebirth qoramiz уже сразу, bola. Dang! Rebirthchani bosib yubordi. 2x cash 135 Robux. Yetmaydi-ku Robuxim. Mayli, necha bo'ldi? Mana bu yerda hozir pullarni soqqan yig'averamiz. O'zi soqqanman juda ham ko'p. Mana bu nimanidir qo'yyapti. Nimani qo'yay? O'zim turay bu yerda. Nima qo'yish kerak? Tushunmayapman. Bu birinchini olib kelib qo'ydyapti. Lekin men qo'ymayman hali, bolalar. Men nima qilishim kerak aytaymi sizlarga? Birinchi o'z speed kuchaytirishim kerak maksimumga. Let's go, 60 speed bo'lib ketdi. Qani bitta narsa olib kelmasak, bola yig'ilib narsa qo'y deb. Ma nafik. Ma nafik senga. Ma ukam. Mana seni qochiraman, yo'qol. Ketaylik okey. Ketaylik okey. Yo'q, zokki zokki zokki. Nima musir bu yerda birinchalari? Manga kerak bo'lsa, bo'yi uzun bilan ma qari bo'lib turgani kerak. O'rtada chiqdim, mashina yetkazdi. Yo'q, Yine açtım. yo'qma, yo'q. O'rtada chiqdi, ag'a, bir pul 36 ga aldım. tekinga olding. Ha, o'rtadan mindim. Zubni chiqarib qo'yadim, bitta. Yo'qma, yo'q. Ko'chadan chiqmayapti, ha, lucky blocklar. Man nimaga qaramadim, bola? Mana yerda kiyotida bor u. Ko'radingizmi? Zubni chiqarib qo'yadi. Yo'q. Вообще ko'rganim yo'q bor. 1 milliondan marta sekundini. Man rebirthimga anavi kerakda, tayoqcha topolmayapman, uzun bo'yi uzun tayoqcha. Mana bu yerda ham yo'q. Ha, bu yerda ham bormi? I ma bambu sahur, mana topdim, bambu sahur. Qoch, kelyapti ana o'sha ustida. Oldik, bolalar. Mana shu qo'ymasak, hozir mana bu sahro zaynab qoladi bu. O'rgataverib hali tinmadi bu. Endi ayting, keyin speeding kuchaytir deyapti. Qanday kuchaytiraman? Pulim yo'q-ku, тупой miya. Mana, bo'ldi. Iya, ana kuchaytirdim. Reversimga дофига kerak. Bo'ldi, чётко, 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 hammasi чётко. Bang uraman. Menga xavf bo'lib turgan bolacha kerak. Yo'q-da shu. Mana bitta bor, ikkita reverse kerak, lekin men reverse qilishim uchun men o'tmoqchiman-ku. Ha, menda 19 dollar kerak. Men xafa bo'lib turganim kerak kerak. Xafa bo'lib turgan. Ham kerak. Oldimmi? Menga ber. Shumi kerak? Ha, to'rttada mana shu emasmi? Yo'q, bu emas ekan. Yo'q, u emas. Mana aytib turibdi. Mana. Batellini, mana Batellini. Kerak, 5 milliard pul kerak ekan. Ochib bo'lmayapti. 49 rubl ochaveryapman нафиг. Yo'q. Oddiy joyda spam bo'ladi. Oddiy joyda spam bo'lmayapti-da. Ochib yuboray desam, qimmat narsa ham yo'q deb yerda. Mana qara, lucky blocklar turibdi ekan. Mana shu yerdan oldim man. Secret spam bo'lsa bor-u. Botellini lekin hali spam bo'lgani yo'q. Yo'q, oddiy joyda. Nima uchun bu qimmat bo'ladi? Spam bo'ladi? Shuni aytaman-da. Reverse qanaqa qilamiz biz hozir chiqmasa, bu spam bo'lmasa? Senda bormi, Siroj? Yo'q. Menga ber. Yo'q menda. Pul beraman, pul. Almashamiz bir nechaga. Yo'q menda. Soqqa beraman. Ishlab ekan. Men Qani? qaysidan qani ko'ray? Mana Botellini. Mana Botellini, mana. Menga Botellini bering. Aytdim. Menga bering. Menga. Yo'q, diriga qo'shasizmi deyapti. Ha, qo'shaman. Давай, давай. Bering. Ber pulni aka. Berib bo'lmas ekan, mayli, shunda ham друзья qo'shib qo'yamiz, bolalar. Berib bo'lmaydi shekilli. Ber pulni. Voy, berib bo'lmas ekan. Voy, berib bo'lmas ekan, bola, mayli, чё. Siroj nima olib keldi? To'xta. Yana 5 milliard spam bo'lib turibdi. Mana shu yerda spam bo'lgan ekanda, obunachi olgan, mana shu yerda spam bo'lgan. Beraman. Mana shu yerda spam bo'lgan, ko'kini olib qo'ygan, ko'rmadingmi? Mana shu yerda bolalar spam bo'lmayapti, Botelini. Qayerda bor ekan? Shunda bo'lgan 5 milliard dollar temir. Mana shu turgani bilaman, mayda spam bo'lsin. Yomon редкий narsami? Ikki karlik spam bo'ldi. Olib ketdi. Ye? Nima bo'lmadi? Ha, yopilib qolibdi mana. Mashinaga shuni olib ketib qoldi. Va, necha bola kelyapti ikkiga. Urma, Zaynab. Qani bu yerda Botellini? Ye, 2,5 ga lekin dayni oldim. Ye, yana blokdan qoldi mana. Nima school locket deyapti bu? Bo'lmayapti. Aa, baza ochib qo'ysiz, ochib qo'ysiz. Nima baza? Oching, oching, sindiring. Sindiring, bosing ustuna, bosing. Ana. Mana endi ochdim-ku. Madongni beramaydi. Bazadan chiqib ketasiz-ku. Ha. Irib qo'yadi bazasini. Ha, endi tushundim, chiqmay turish kerak ekanda. Pullarni soqqalab olamiz. Mana birinchi maksimum kuchaytirib tashlaymiz, bolalar. Mana yo'qotayda. 455 ga beradi sekundiga. Mana ham kuchaytirib qo'yaman. Bu ham мифик bo'ldi. Нормальный beradi sekundiga. Zo'r, bolalar. Reverse'dan bosaverardim-da, lekin bolalar, afsuski, yo'q, chiqmayapti Botellini. Qayerda olsam bo'lar ekan? Ana bola Botellini nima chiqib ketdi o'yindan. Botellini olib Endi 5 minutda turibdi ya, 5 minutda yo'q. 5 minutda yo'q. Botellini qachon spam bo'ladi, bolalar? Mana shu yerda spam bo'lishi kerak-da, Botellini. Yo'qma, yo'q. Bola qanaqa? Spam bo'lib turadi, ha. Shuda. Qani spam bo'lmayapti. Spam bo'lib turadi. Ay, olib ketib qoldimi odam? Nima olib ketib qoldi? Ya, spam bo'lmadi. Boshqa narsa spam bo'ldi. Voy, bola, spam bo'lmayapti вообще. Mayt yo'qmi? Maytdan yo'q, boya bor edi mana shu yerda. Oddiy sonlar bordi. Reverse qilish uchun problemami? Anu bolada bor edi-da, bermadi-da bor-ku. Ber bo'lmaydi. Ha, shu berib bo'lmas ekanda. Spam. Spam bo'ldi. Mazalat. Voy, spam bo'lgani hali. Pullarni olaychi, pullarni. Spam bo'ldi, spam bo'ldi. Aldashqa. Bizni лох deb o'ylaydi bular. Lekin biz o'qigan kitobda biz yozganmiz. Voy, men boshqachani oldim. Uradigan narsa oldim. Qani men birinchi rang ishlatib turayda shungacha. Men boks yo'q birinchi yarimni. Ey, sotoldim tashlarni ham, bolalar. Mustul narsalarni. Spam bo'lmayapti. Mana ishlatib qo'yaylik. Мифик bu ham, мифик bola. 5 million dollarga ishlatamiz. Zo'r, bola, 34 ga beryapti. Sirojboy nima qilyapti, Sirojboy? Bu Sirojboy reversini oshirib olganda nima olib ketib qoldi? Ya mustul narsa olib ketibdi. Jo'rak bormi? Почему, брат? Anu ham qarab turibdi manimcha Botellini spam bo'lishini. Sizlar topolmaysiz. Bor, kichkina. O o'zicha bola Botellini degan niki Botellini yo'q bu yerda. Mana basharasi xafa bo'lib turgan Botellini. Butilkada, короче. Xolos, topib beraman. Butilka kerak, butilka. Nima bo'ldi? Event boshlandimi? Ko'karib ketdi ekranim mani. Qani bola, Botellini spam bo'lsin. Botellini на улице? Botellini. Suzib yuribmizmi? Suvda suzib yuribmiz, yo'q-ma, yo'q. Ochilmadimi? Yo'q. Ochilishi kerak edi. Qani bola, Botellini ha spam bo'lgani. Ham yo'q, bu yerda ham yo'q. Voy bola, uni topolmasak kerak endi вообще. Bu yerda yo'qmi? Yo'q-ku. Boya bitta bola olganda. Voy bola, mayt yo'q ekan. Bu yerda ham yo'q. Qani Botellini, qayerdasan? Bo'ladi. Hozir spam bo'lsa birinchi bo'lib olaman do'stim. Anasini esa man ochib ekan Robuxga. Ochmang, ag'a, spam bo'lib dedim. Bo'lmaydi-da, короче, bo'lmaydi bu. Ochib yuboraman man Robuxga. Yo. Tuksiyorum. Всё. Ye. Ha, hozir mana shu yerdaga Botellini spam bo'lib qolsa, сразу ochib yuboraman Robuxga. Iye? Botellini. Botellini yo'q. Ya güzel de ag'a. Robux ochadi o'zlar. Botellini yo'q bu yerda. Bu yerda ham yo'q bola. Yo'q, ma yo'q. Mana yerda qani spam bo'lgan Botellini? Bu yerda ham yo'q-ku. Aldaysan, Sardor. Aldasan, Sardor, ne bo'ldi? Bu yerda ham yo'q. Qayerda o'za bo'ladi? Zonaga ketdim mana. Keldi kuchayib. Dafiga pulim bor. Mani, oho, soqqalarim ko'p, bola, soqqashunosman. Ko'p meni, ko'p. Soqqashunosman men, soqqashunos. Sokkalarim ko'p meni, братишка. Bo'ladi, qarab turinglar hozir. Ya, orqada spam bo'ldi. Hech qayerda yo'q, bola, hech qayerda. Voy, bola, bu spam bo'lmaydi shekilli bu yoq atrofda. Yo'q. Kutib o'tib ketadi vaqtimiz, bola. Umrimiz kutib o'tib ketar ekanda, bola. Umrimiz kutib o'tib ketadi. Mana shu yerdan spam bo'lsin, iltimos. Mana shu yerdan spam bo'lsin, iltimos. Mana shu yerdan spam bo'lsin, iltimos. Alessio. Uf, suf. Avtobus keldi. Avtobus keldi. Легендарный tashlab ketdi-da, легендарный faqat. Sigaret tashlab zo'r bor. Oppa, oldim, bo'ldi. Men 3 ta легендарный lucky block oldim. Shular ichidan chiqmasa agar hali anu Botellini chichib yuboraman ishtonimga. Bo. Mana bu yerda ham yo'q-da Botellini. Bu yerda ham yo'q. Hech qayerda yo'q, bolalar. Mana bu yerda ham yo'q. What the fuck? To'xtanglar, mana shu 3 ta lucky block ochib ko'ray, balki ichidan chiqib qolar, bolalar. Chiqmaydi o'rnida. Botellini bormikan o'zi buni ichida? Yaxhe, traleta tralalashdi. Nima? Abonachilardan qarab ber. Qarab ko'r, bab bo'lmaydi-ku. Man ochakchi. Nima acharkin, bolalar, давай. Yaxhe, 8 bo'ldi, мусор tushdi, так, qochdi biza. Chiqmadi hali, spam bo'lmagan hali. Aytachi, bitta ham yo'q. Aytachi. Butelli, butilka qayerdasan, butilka? Yo'q, butilka yo'q ekan, bolalar. Короче, bolalar, mana shu yerda videoni tugataman, bolalar. Videoga like bosgan, olib qo'shib, umrimiz butilka qidirish bilan o'tib ketdi, bolalar. Keyinroq ko'rishguncha xayr.